Ungacha bilinmaganda. Jimgina o'tirganda. Mazam bo'lmadida, почка mda приступ bergan. Borsam, oxirida матка ni tushiradiyu, o'shandagi hadsiz dedi. Shunda bilib qoldim. Учётка m yaqinda turdim o'zi. Qoyil. 15 haftagacha sezmagansiz. Yo'q. Bekinib o'tirgan o'zi. Молодец. Qizlaringiz katta kattami? Katta. 10 yosh bilan 7 yosh qizim. A, o'g'lingiz 1,5 yosh o'zi. Ha. Bolalaringiz sizni jannat qilayotgan, xudo xohlasa. Chunki uchta qizingiz bo'lar ekanda. Mashalloh. Mashalloh, haqiqatdan. Mana bunisi ham qizaloq. 1,5 yosh. O'zi qiz xohlayotgandim. Voy, yaxshi qandoq. Uchta qizni uyli, joyli qilib, eson omon katta qilsangiz, jannat berilgan ekan-ku. Oyoqchalari. Bolajonimiz soppa.